Ассаламу алейкум, азиз достлар. Здравствуйте, дорогие друзья. Всем добрый день. Барсиги харликун. 2022 yilning birinchi jonli efiri. Ba'zi bir sabablarga ko'ra yil boshidan efir qilishga imkon bo'lmadi. Mana bugundan xudo xolisa efirlarimizni yana davom ettiramiz. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Assalomu alaykum, Fayzullayev. Yaxshimisizlar? Yilni mana bugun xudo xolisa ikkinchi haftasi yilni o'sha hafta barchaga xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi, baxtli 92. Rahmat. Zo'r, o'zingizlar yaxshimisizlar? Yillarni, haftalarni yaxshi boshlab oldinglarmi? Barchaga o'tiribman. Barchaga bugungi kun hamda boshlangan hafta xayrli bo'lsin. Xo'sh, bugungi efirimiz sekin boshlaymiz. Yana ozgina qo'shilishsa boshlab olardik. Yana yarim daqiqa kutamiz. Bilaljon mana kirdilar. Bilaljon, assalomu alaykum. Qalaysiz? Xo'sh, doimgidek efirlarimizda Ariyan Motors'da bor avtomobillar haqida suhbatlashamiz va har bir efirimizda aynan bir modelga to'xtalib, ana shu model haqida ma'lumotlar berib o'tamiz va ana shu model haqida suhbatlashamiz. Xo'p, Fayzullayev, charchamayapsizmi ishlar bilan? Yo'q, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Kuningizlar xayrli o'tsin. Xo'p, bugungi efirimizni assalomu alaykum, rahmatullayevich. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Xo'p, bugungi efirimizni qarshi bo'lmasanglar, Mercedes S-Class W223 kuzovida mana shu avtomobil modelidan boshlasak. Esingizda bo'lsa, 2020 yil dekabr oyida mana shu ajoyib avtosalonimiz, showroomimiz ochilish munosabati bilan va shu bilan bir qatorda mana shu S-Class W223 kuzovidagi S-Class yangi chiqqanda O'zbekistonda birinchi olib kelib prezentatsiya qilgandik, esingizda bo'lsa, yilni mana shu avtomobildan boshlagandik, bu yilni ham mana shu avtomobildan boshlasak. Xo'p, S-Class bilan AQS'ni solishtiramiz. Yaxshi fikr bo'ldi. Rahmat kattakon Sulton Fadlazizga. Xudo xolasa AQS'imiz hozir yo'lda. AQS, BMW iX, Porsche Taycan elektromobillari hozir O'zbekistonga qarab yo'l olgan. Bular kelsa albatta solishtiramiz. Juda ham yaxshi fikr bo'ldi, lekin solishtirish juda qiyin, chunki bu avtomobillarimiz misol uchun S-Class, W223 kuzovidagi S-Class, bu dvigatellik avtomobil va u elektromobil, ikkalasini bir biriga solishtirish qiyin. Mayli, sizlar xohlasanglar qaysidir jihatlarini albatta ko'rib solishtirib, o'sha funksiya ko'rinishlari haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Sizlar xohlasa kelishiga albatta ana shunaqa efir alohida qilamiz. Xo'p, qarshimizda Mercedes S500 W223 kuzovida 3 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, 435 da ot kuchiga ega. Okay, 223 ni drift qilsa bo'ladimi? To'g'risi xabarim yo'q, menimcha. Albatta, menimcha sal qiyin bo'ladi, chunki orqa g'ildiragi burilishi oqibatida drift qilishga menimcha avtomobilni o'sha tizimlari, sistemalari yo'l qo'ymasa kerak. Assalomu alaykum, Baxti. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Va o'sha orqa balon burilishi sababli ham sal pal qiynalib qolsa kerak. Toyota'larni ham ko'rsatamiz bugundan mana efirlarimizni, xudo xolasa imkon darajada tezlashtirib har kun qilishga yoki kun ora qilishga harakat qilamiz va o'sha Ariant Motors'da bor avtomobillar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Xo'p, S-Class W223 kuzovida 435 ta ot kuchiga ega avtomobil. 223 dizelnilari ham bor, lekin O'zbekistonda menimcha yo'q, chunki O'zbekistonda aksariyat avtomobillar barchasi shu benzinda yuradi, harakatlanuvchi avtomobillar bo'lgan sabab va dizel yaqin kunlargacha sal pal qiyin topish qiyin bo'lgani sabab dizel dvigatelli avtomobillar O'zbekistonda ommalashmagan. Lekin dizel dvigatelli avtomobillar, umuman dizelli dvigatellar juda ham kuchli va mustahkam bo'ladi. Og'ir sharoitlarda o'zini juda ham zo'r tutadi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Bugatti'li yo'q, ya. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Alloh hammamiz ishimiz barakasini bersin. Shu jumladan Ariant Motors ishlariga rivoj, sizlarga faqat omad tilab qolaman, debdilar. Elmurod aka, Yunusov, rahmat aka, kattakon. Bizga bildirgan, ko'ngildan bildirgan yaxshi tilaklaringiz uchun sizga ham albatta omad tilab
barcha yaxshi niyat va yaxshi tilaklarni bildirib qolamiz. X5M competition yo'q. U avtomobillarni albatta olib kelish imkoni bor buyurtma asosida. Vixlab bo'lmaydi bu avtomobillarda, chunki bu yerda sport vixlab qo'yilmagan. Unaqa ovozsiz kutayotgan ovozli vixlab darajasi yo'q, ovoz darajasi yo'q. Shuning uchun o'zi umuman ovozi ham eshitilmaydi avtomobil yurg'izganimizda. Xo'p. Donorga ham S-klass kaltini berdim-ku. Hozir kaltini olamiz. Donorga S-klass kaltini berdim, qonam. Ham bittalik. Rahmat. Xo'sh. Assalomu alaykum, charchamay. Rahmat kattakon. Ibrat Javuddinov. Qalaysiz, Ibrat? Cadillac olib kelsam zakazga. Albatta, buyurtma asosida siz xohlagan avtomobilni olib kelish imkoni bor. Uni bemalol kelib, nima deydi, buyurtma berish uchun showroomimizga tashrif buyurishingiz kerak. Shu yerda bafurja gaplashib olamiz. Xo'p, avtomobilimiz juda ham chiroyli ravishda ishlangan. Umuman kuzovlari 222 bilan bir solishtirganmiz, 1-2 marta esilda bo'lsa efirlarimizda. Oxirgi pokoleniyadagi yoritish tizimi. Mercedes Digital Light tizimi. Bu tizimimiz proyeksiya funksiyasiga ega. Xo'p, nimasi proyeksiya? Ya'ni avtomobilni o'zini yoritish tizimini o'zining tizimiga, ya'ni miyasiga o'z xo'p, qaysidir miqdorda o'sha komandalar yozib o'tirgan. Ana shu komandalar asosida avtomobil, misol uchun, qorong'i paytda, haydovchi uzoqni ko'rish imkoni past darajada bo'lgan paytda, o'zini radarlari yordamida oldinda bo'layotgan holatni doimo o'sha kontrol ostida olib turadi va oldida uzoqda, misol uchun, qanaqadir xavf tug'ilsa yoki pishiqot yo'lovchi o'tadigan bo'lsa, haydovchi ko'radigan o'sha rulda ketayotganda haydovchi ko'radigan uzoqlikda faralar o'sha yoritish tizimi yerga proyeksiya qiladi. Misol uchun o'sha yo'lovchi ehtiyot bo'l deb yo'lovchini nima pishiqotni znakini yerga qo'yadi yoki hayvon o'tayotdi deb o'sha xavfli bo'lgan o'ziga yozilgan o'sha miyasiga yozilgan komandalar asosida yerga chizib beradi. Shuning uchun digital light ya'ni proyeksiya tizimlari mavjud. Mana shu bilan bu yoritish tizimi juda ham zo'r qilib ishlangan. Okay, o'z eng yoqqan mashinam. Bizga hammasi yoqadi. Mana shu joyda bor hamma avtomobil bizga yoqadi. Cadillac Escalade yo'q. Afsuski, Cadillac Escalade ham buyurtma asosida olib kelish imkoni bor. Xo'p. Mana bu ko'rib turganimiz, agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, 222 kilida ham, Solijon hojimiz rostiz, 222 kilida ham mana shunaqa alohida bir plastik joy bo'lgan. Bu yerda radarlar o'rnatilgan, ya'ni o'sha adaptiv cruise control distronic radarlari, yordamchi radarlari aynan mana shu nima deydi, qora plastik ortida joylashgan. Shuning uchun o'rtada turadi. BMW avtomobillarida pastida alohida joy bo'ladi radar uchun. Xullas, mana shu o'sha joyi bo'ladi. Lincoln bor, aka. Navigator bor, uni alohida ko'rsatib o'tamiz keyingi efirlarda. Yangi dizaynga ega bo'lgan aynan S-class W223 kuzovida o'rnatilgan mana bu yangi ko'rinishdagi disk, yangi dizaynli disklar. AQS avtomobillar uchun alohida boshqa ko'rinishga ega bo'lgan disklar o'rnatilgan. Albatta, elektromobillarda ham umuman barcha disklar o'zi aerodinamikani sanab, ana avtomobilni harakatlanishiga to'siq bermaydigan darajada o'ylab chiqiladi. O'sha dizayni ham orqa qismi yo'q keladigan bo'lsak, yangi ko'rinishdagi o'sha LED faralarimiz, ya'ni yoritish tizimi. Ichini ko'rayotgan bo'lsangiz, 3D rejimda juda ham bir ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan faralar hozir mana yoqamiz. Qaranglar. Xuddi ichida hozir mana yoqib ko'rsataman bitta. Yana nimadir alohida borga o'xshaydi. Xo'sh, mana farani qaranglar. Ajoyib tarzda ishlangan 3D formatda qoyil. Uzoqdan ko'rganda ayniqsa kunni qorong'i paytlarida ko'rsanglar juda ham chiroyli ko'rinadi. Rolls-Royce salonga Rolls-Royce ham bormi? Yo'q, afsuski yo'q. G63 ham qolmagan. Xo'sh. Hammadan bir bora assalomu alaykum bizga ulangan do'stlarimizga. Ko'rib turganimizdek, ikkita oldingi 222 dan juda ham farqli ravishda sog'intirilgan jonli efirdan ko'tdim. Rahmat, rahmat. Ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan o'sha farani dizayni. Oldin esildi bo'lsa, mana qasiga bo'lardi. Hozir bagajni ham bir to'g'ridan bir qismi tushgan bo'ladi. Mana qanchadir miqdorda bagajga ham o'tgan farasi, ya'ni bagaj ochilgani mana bu qismi tepaga ochilib turadi. Mana 223 haqida hozir suhbatlashamiz. Milliarder.
Dehqonboyev, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'q, X7 hozir bor, hozir keladi u ham. Hozir olib kiramiz salonga, uni keyingi efirlarda ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, ko'plarda savol tug'iladi. Endi kimda ma'lumot, kimdir ma'lumotga ega emas, savollar keladi. Formatik nima degani deb. Formatik bu o'sha avtomobilni polniy привод, ya'ni avtomobilni to'rtta g'ildiraga ham harakatga keltiruvchi tizimi nomi. Ana shu tizim Formatik nomi bilan ataladi, aynan Mercedesda. BMW avtomobillarida bu tizim X-Drive nomi bilan ataladi va Audi avtomobillarida bu tizim Quattro nomi bilan, ya'ni Quattro tizimi nomi bilan ataladi. Bu 280 ming avtomobil narxi. Salom, xo'p, 280 ming narxini javob berdik. Bo'ldi. Xo'p, yana bir o'ziga tortadigan dizayn deydi umuman avtomobil qismida o'ziga tortadigan jihatlardan biri bu eshik ochish ruchkalari. Ko'rib turganimizdek, ruchkalar o'sha eshik bilan bir xil bo'lib, ya'ni mana bu boshqa avtomobillarga o'xshab chiqib turmaydi. Endi bu ham opsional, ya'ni qo'shimcha to'lov evaziga qo'yiladigan bu opsiya hisoblanadi, ya'ni o'zi bazaviy komplektatsiyasida bu yerda oddiy ruchka bo'ladi. O'sha o'zimiz o'rgangan, lekin bu qo'shimcha to'lov evaziga mana bu tizimli ruchkalarni ham o'rnatsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Salonga o'tamiz. Qoraqalpog'istondan salom, assalomu alaykum. Toshkentdan salom. Jinaysi ham ko'rsatamiz. Efirlarimiz endi boshlandi. Xudo xolisa, efirlarimiz davomida umuman har kun kun ora bo'lsa ham harakat qilamiz o'sha bitta avtomobil modellari haqida suhbatlashishga. Xo'p, yana mana buni ko'ramiz. Kalit yengichi dizaynda, xolisa kalitdan ochsak bo'ladi. Yoki bu avtomobilimizda kalitsiz avtomobilni ochib ham ochish hamda yopish tizimi o'rnatilgan. Ya'ni kalit cho'ntagimizda turaveradi. Ruchka ustida sensor o'rnatilgan. Mana bu to'rburchak bu sensor. Xo'p, noqlamiz. Uzr. Mana chiqib keldi. Qulflash uchun mana bu joyiga nima tayyib qo'ysak. Hozir ochildi. Yopiladi. Xo'p, avtomobilimiz eshigida avtodavochiklar bor. Yopilmadi. Kalit uzr, bor uzr. Mana qulflandi. Va xuddi shu tarzda, ya'ni bundoq qilsak ochiladi. Juda ham chiroyli, o'ziga xos bir ko'rinishga ega bo'lgan eshik ruchkalari. Bu W223 kuzovidagi Mercedes S-Class. Xorazmdan salom, assalomu alaykum. Toshkentdan Xorazmga alangali salomlar. Hunji afsuski yo'q bizda. Xo'p, funksiyalarini hozir aytib o'tamiz. BMW iX qachon keladi? Tez kunlarda keladi. Xormang, salomat bo'ling. Xo'p, davom etamiz. Bu ruchkalar ko'plar bu avtomobil haqida hali ma'lumotga ega bo'lmagan do'stlarimiz Tesla avtomobilidan o'g'irlanibdi, Teslaga o'xshab chiqaribdi degan fikrga kelishi mumkin. To'g'risi, men ham hali ma'lumotga ega bo'lmaganimda, mashina endi chiqqan paytda internetda ko'rganimizda, meni ham xayolimga xuddi shu narsa kelgan. Lekin eshik ruchkasini mana bu eshikki ichki qismiga bekitib qo'yilishi azaldan o'zi 1960-70-yillarda ishlab chiqarilgan Mercedes'ning bir modeli bor, nomini keyingi efirda xudo xolisa aniqlashtirib aytaman. Ana shu Mercedes modelida o'zi ishlab chiqarilgan bu eshik. Albatta bunaqasi chiqmagan. Model Tesla Model 3 ko'rsatganimdek, ichki qismi tekis turadi, qo'l bilan bunday bosib tortib ochsa bo'ladigan, ya'ni xuddi shu dizaynda ishlangan eshik bo'lgan. Bu endi Mercedes'ga tegishli bo'lgan bir решение desak ham bo'ladi. Surxondaryodan salom, assalomu alaykum. Genesis G80 bor, 122 ming. Bratan super, rahmat. Привет из Бухары. Вам тоже привет из Ташкента. S580 Maybach narxi qancha примерно? To'g'risi bilmayman. BMW 3-seriya yo'q. Xo'p, davom etamiz. Xullas, juda ham zo'r rul. Ruchka. Bu aynan bu avtomobilimiz ichki qismi to'liq qora charm bilan jihozlangan. O'rindiqlarimiz elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Okay, Aurus Senat necha pul atrofida? Bizda yo'q Aurus, afsuski narxida ham xabarim yo'q. BMW 7-seriya bor, 740 long, 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 22 ming kilometr masofa borib bosib o'tgan. Uni narxi mana bu turibdi, uni ham alohida obzor qilgandik. Uni narxi 148 ming. iX yo'lda bor. Xo'sh, davom etamiz. Dekorativ stavkalari ko'rib turganimizdek, mana bu ajoyib qora yog'och hamda bunaqa liniyalar bilan bezatilgan. O'tiramiz. Xo'sh, iX etdik. Tesla Model X yo'q, afsuski. Kesa etib o'tamiz. Xo'p, avtomobilimiz plastik qismlari to'liq charm bilan jihozlangan. Eshik tepa qismi, mana bu joylari hammasi charm bilan jihozlangan. O'ziga xos bir ko'rinishga ega bo'lgan eshik ochish ruchkasi hamda o'rindiqlarimiz regulirovkasi. Bu oldingi boshqa avtomobillar kabi betta tugmacha emas, bu balkim sensorli tugmachaga o'xshaydi sensor. Buni shunday tepib qo'ysak,
o'zi ishlab keturadi. Ya'ni buni o'zini joyidan jilla nima deydi? Jildig'atib, xullas yurg'izib ishlatish kerak emas. Mana sal tepib qo'ysangiz, o'zi ishga tushib ketaveradi. Juda ham zo'r qilingan ish. Shiliga omad. Rahmat kattakon. BMW X5 yangi versiya bormi? Yo'q. Afsuski, yo'q. Narxidan ham xabarimiz yo'q. Xo'p, davom etamiz. Avtomobil ichki qismini yoritish tizimi ambient lighting nomi bilan ataladi. Bu ham yangicha tizimda ko'rib turganingizdek juda ham qalin va eng qizig'i bu ranglar ikki xil tusda o'zgarib rang berishi mumkin. Deylik 63 yo'q afsuski. Xo'p, yangi ko'rinishga ega rul. Bu rulimizni o'zi 2019-yil oxirida Mercedes W213 kuzovidagi E-klass avtomobillarimiz prezentatsiyasida ana shu restyle variantida mana shu rul bilan chiqqan. O'sha E-klassda birinchi ko'rsatishdi va S-klass avtomobillariga mana shu rulni ham davom ettirishda qo'yishdi. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan, juda ham qulay hamda dizayn tarafdan ham juda ham zo'r rul. Xo'sh, rul abagrefmi? Ha, mana anta abagrev bor, ya'ni rul isitish tizimi ham mavjud. Rulni bemalol regulirovka qilsak bo'ladi. Elektroprivodda mana bu joyida tugmachasi bor. Ana shu tugmacha yordamida regulirovka qilsak bo'ladi va bu yerda rul isitish tizimini yoqib o'chirish funksiyasi. Urus yo'q. Tesla Model 3 bor. Uni ham xudo xolisi alohida ko'rsatamiz. Oldingi efirlarimizda IGTV ga joylab qo'yganman. Bemalol tomosha qilsangiz bo'ladi. Mars 200 ham bor. Okay, Hyundai Raptor bormi? Raptor, Toyota Raptor demoqchi bo'lgan bo'lsangiz kerak. Toyota Raptor gibrid bor. 60 000 narxi, qora rangli, juda ham zo'r. Xo'p, davom etamiz. Multifunksional kojani sportivni rul. Nega sportivni? Mana bu sport dizaynga ega bo'lgani uchun. Ya'ni past qismi tekis, to'rburchak emas, dumalamas to'rburchak. Qirrali. Xo'p, lepestoklar bor, ya'ni uzatmalar qutisi, ya'ni korobka передач, o'sha передачalarni o'tkazish uchun mexanik tarzda o'zimiz regulirov qilib harakatlansak bo'ladi. Xo'p, chap qismi, pastki chap qismi bu adaptiv cruise control funksiyasini ishlatishi, tepa qismi bu haydovchi uchun yordamchi displey boshqaruvi. O'ng taraf bu markaziy monitor boshqaruvi va eng pastki qismi esa bu telefonni ulaganimizda telefonga javob berish va umuman multimedia tizimini ovozini baland hamda past qilish. Ovozli boshqaruv tizimi, ya'ni knopka orqali bosib ovozli boshqaruv tizimini yoqsak bo'ladi yoki Privet Mercedes so'zi bilan ham bu tizimni ishga tushirsak bo'ladi. Va mana bu yulduzcha bu o'zimiz xohlagan bir funksiyani mana shu tugmachaga o'rnatib qo'ysak bo'ladi. Albatta bu o'sha nima deydi, vametdan qidirmasdan bitta bosamiz, tezgina o'sha sizga kerak bo'lgan funksiyani yoqish uchun. Start stop tagidagi knopka nima? Xo'p, bu knopkamiz agar nima deydi, stop and go nomi bilan ataladi, adashmasam, avtomobil to'xtaganda svetoforlarda dvigatel o'chadi, tormoz qo'yib yuborilganda ana shu dvigatel yana qaytadan yurib tez harakatga keltirib ketadi. Ya'ni bu o'sha ekonom tizim. Bu narsa doim turadi. Mana shu narsani bosib qo'ysak, svetoforlarda avtomobil dvigateli to'xtamasdan ishlab turaveradi. Ana shu funksiyani yoqib o'chirish. H1 narxlari yo'q. H1imiz okay, dvornikda ishlatsa suvni dvornikdan chiqadimi? Videolarda ko'rgandim. Da, shunaqa, afsuski bu narsani siz yozib ishlatib bera olmayman. Mashina toza, hozir ishlatsak mashina sal kir bo'lib ketadi. 20-40 mingga mashinalar bo'lmadilar. Afsuski hozir unaqa narxda avtomobillarimiz yo'q. Xo'p, Brabus Rocket G900 bormi? Yo'q, afsuski diskasi 21. Bo'ldi, savollarga javob berdik. Avtomobillar yurg'izamiz. Bo'ldi, mashina zavod bo'ldi. Haydovchi uchun yordamchi displey, 15 dyumli markaziy monitor. Mana shu monitor orqali avtomobilning barcha sozlamalarini ishga tushirib, o'chirib, umuman avtomobilni regulyator. Xo'p, men bor uzr. Xo'sh, davom etamiz. Undan tashqari bu yoqda 3D tasvirga ega bo'lgan head-up display, proyeksion display ko'rib turganingizdek, mana hozir kilometraj, ya'ni tezlik ko'rsatib turibdi, 0. Xo'sh, davom etamiz. Hozir 1 daqiqa. Avtomobil adashmasam Apple CarPlay ga ulanib qoldi. Buni o'chiramiz hozir. Bo'ldi. Xo'sh, davom etamiz. Yana nima savollar bor edi? Tabloni ko'rinishi oqdan boshqa rang qilsa bo'ladimi? Albatta, tabloni o'zimiz xohlagan o'sha 3 ta dizayn bor. Ana shu dizayndan birini tanlab qo'ysak bo'ladi. Assalomu alaykum. Mercedes narxlari necha puldan boshlanadi salonda? Dedilar, salonda hozirgi kunda Mercedeslarimiz bor. Mercedeslarimiz narxi, yurgan Mercedeslarimiz narxi 67 000 dan boshlanadi.
Xo'p, u yurgan bo'ladi. Xo'sh, xo'sh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh. Mana hozir siz uchun kurs berdim. Germaniyadan keltiriladimi? Da, bu Germaniyadan keladigan avtomobillar. Mercedes E300imiz afsuski yo'q. Xo'p, mana bu tugmachalar yordamida haydovchi ishini yordamchi displeyni boshqaramiz. Bu displeyimiz 3D tasvirga ham ega, ya'ni hozir ko'rib turganimizdek, agar sizlarga ko'rinmayaptimi, kamera orqali manimcha sal qiyinroq buni ko'rsatib berish. Tasvir xuddi alohida bir ichida bo'limlar turganga o'xshaydi. Juda ham chiroyli, buni hayotda ko'rsanglar ajoyib. Gibrid mas bu, gibrid 580E bo'ladi. Xo'p. Uchani bosamiz. Mana bu yerda klassik dizayn, eksklyuziv dizayn, sport dizayn hamda spokoyniy nomi bilan atalgan dizayn bor. Mana spokoyniy yo'q qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek bir ajoyib ko'rinishga keladi. Xo'p. Yana van makasiga sportivniy deb qo'yadigan bo'lsak. Bir daqiqa. Mana sportivniy, juda ham chiroyli. Va eksklyuziv ko'rdik. Bu klassik dizayn, mana klassik ko'rinishga keladi. Juda ham zo'r. Xo'sh, savollar kelib qoldi. Assalomu alaykum. Kia Sorento'ni obzor qiling. Tili Kia Sorento sotilib ketdi. Bu Mercedes S500 W223 kuzovidagi S500 avtomobili. Tezligi 260 tili. Ha, shunaqa. Assalomu alaykum. Kia Sorento'ni etdim. Xo'p, qancha ichadi? 12 litrli ichsa kerak. Barchasi siz yurishingizga bog'liq. U gap yo'q, displey super o'ki. Da, juda ham zo'r. Xo'p, xohlasangiz betiga mana navigatsiyani o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Aynan shu avtomobilimizda yangi MBUX tizimi, multimedia tizimi o'rnatilgan sabab mana shu MBUX tizimida navigatsiya O'zbekiston to'liq ravishda ishlaydi. Bu avtomobilimiz narxi 280 ming. Xo'sh, qaytarib mana bu narsaga qo'yib qo'yamiz, klassikasiga bo'ldi. Xo'p, yana bir qiziq tarafi bu multimedia tizimi. Bu avtomobilimizda 27 taga yaqin jismoniy yo'l bilan boshqariladigan funksiyalar, ya'ni knopochni, knopkalar, tugmachalar bo'lardi. Oldin ana shu tugmachalar 27 ta funksiyasi barchasi mana shu monitor ichiga o'rnatilgan. Ya'ni ko'rib turganimizdek, monitordagi tugmachalardan boshqa bu yerda mana tugmachalarimiz yo'q. Bu yerda ham to'liq dekorativ stavka bilan bu to'g'rilangan, ichida mana bu tarafda simsiz telefon zaryad qilish moslamasi bor va umuman bu tizimni o'zi xuddi planshet ishlatganimizdek oson ishlatiladi. Bu avtomobilimizni otkuchi 435 ta. Samoy mehka mashina, da, очень мягко, juda ham yumshoq mashina. Avtomobilimizda pnevmo podveskasi ham bor, hozir u taraflarga ham yetib boramiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, xuddi planshet sifat. Pastki qismi doim shu holatda turadi. Bu klimat kontrol sozlamalari, mana menyu konditsioneriya. Mana shu menyu yordamida o'sha nima deydi? Klimat kontrol sozlamalarini o'zimizga keraklicha sozlab olsak bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Ustanovkaga keyin kiramiz. Bu yerda ko'rib turganimizdek, navigatsiya, telefon, radio, nositel, ya'ni musiqa eshitish uchun apps, bu yerda mana telefon avtomobili Wi-Fi ga ulab, brauzer yordamida internetga ham ulansak bo'ladi. Bu juda ham qiziq. Mercedeslarda bu O'zbekistonda ishlayapti bu narsa. Wi-Fi ga ulab qo'yib, bemalol mana hozir Wi-Fi chiqadi. O'sha Wi-Fi ga ulatsak, bemalol internetga ulanib, kerak paytda ishlatsak bo'ladi. Podstakanning isitish sovutish tizimi yo'q ekan. Yo'q, bu yerda termo podstakanniki yo'q. Xo'sh. Boshqa savol. S-klass, da, S-klass. Gibrid degani nima degani? Gibrid degani bu bir vaqtni o'zida benzin hamda elektr quvvatda harakatlana oladigan avtomobillar. Ya'ni o'zi bir qaysidir miqdorda benzinda yuradi. Kerak paytda benzinli dvigatelni o'chirib, elektr quvvatida harakatlanib oladigan avtomobillar. Avtomobilda o'zida video registrator mavjud. Undan tashqari galereya yordamida fleshkada bor rasmlarni ko'rsak bo'ladi yoki shu video registratorda yozilgan barcha tasvirlarni tomosha qilsak bo'ladi. Xo'p, komfort. Komfort tizimi yordamida bu yerda avtomobil massaj 10 xildan 10 ta xildan ko'proq massajlari bor. O'rindiqlarimiz to'liq yana regulirovkalari va komfortni podsvetka, ya'ni avtomobil ichki qismining ranglarini o'zgartirsak bo'ladi. EQU nima? EQ 250 bormi? Yo'q, unaqasi yo'q. Qaysi avtomobilda EQ? Xo'sh, davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, mana ranglarini o'zgartirib, bemalol o'zimizga yoqqan rangga o'rnatib qo'ysak bo'ladi. Yashil, unaqasiga juda ham chiroyli, qarang.
Ana ikki xil rang dedim-ku boshida mana. Ko'kimtir, pushtirang, ko'kimtir, pushtirang bo'lib ajoyib ko'rinishga keladi. Kechki payt juda ham chiroyli bo'ladi bu narsa. Mazaqlas, xayrli kech, assalomu alaykum. Juda ham chiroyli. Xo'p, davom etamiz va endi eng qiziq joyi bu avtomobil funksiyalari, yordamchi funksiyalari. Avtomobilimizda hozir mana bittani ham ko'rsataman. Head-up display, ya'ni proyektor displeyi, 3D display voditeli, ya'ni mana bu displeyimizni uchida tasvirda tasvirni yoqib o'chirish. S-klassda Maybach versiyasi qancha turadi? Bizda yo'q hozir, shuning uchun narx haqida aytib o'taman. ESP, цепи противоскольжения, ya'ni bilsanglar avtomobil muzli paytda, qorli paytda цеп taqishadi. Zanjir, ana shu zanjir taqilganda yurish uchun rejim. Увеличение уровня кузова, ya'ni pnevmoподвескамиз yoqib o'chirish, ko'tarib tushirish avtomobilni kuzovini. Ручное переключение, mana bu tizimga o'tkazish. Парктроник, активная система удержания полосы движения, ya'ni yo'ldagi o'sha chiziqlarga doim ushab harakatlanib ketishi, ya'ni chiziqlardan chiziq ustini bossangiz, sizga ovozli ravishda ogohlantirish beradi. Kerak bo'lsa rulni sekin joylab qo'yadi ham. Maybach ham yo'q. Maybachimiz yo'q. Maybach. Davom etamiz. Xo'p, aktivniy assistent rulli upravleniya. Bu adaptiv cruise control tizimi. Va xo'p, salomat musoqa, yaxshi, rahmat. Apusis podgolovniki, orqa o'rinda qiladigan podgolovniklarni tushirib qo'yish, ahrana salon, zashita od buksira. Xo'p, undan tashqari aktivniy sistema poddержания distansiya, ya'ni distronik tizimimiz. Xo'p, undan keyin aktivniy sistema rulevo upravleniya, bu adaptiv cruise control tizimi, aktivniy sistema kontroля перестроения. Mana bu tizim juda ham zo'r. Misol uchun palasadan palasaga o'z nima deydim, avtomobilni yo'nalishini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, agar avtomobil mana bu tizimi, qo'riqlash tizimi deymiz, bezopasnost tizimi orqa tarafda siz o'tmoqchi bo'lgan yo'lakda avtomobil kelayotganini sezsangiz, juda ham bir opasni chiqadigan bo'lsangiz, mana bu tizim sizni qaytib joyiga olib kelib qo'yadi, ya'ni liniyangizdan chiqartirmaydi, chunki o'sha yo'l transport hodisasi yuzaga kelmasligi uchun. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Предотвращение столкновения, активная система экстренного торможения, ya'ni oldida buni xavfli holat bo'ladigan bo'lsa, odam chiqib qolishi bor, mashina reski tormoz boshlar bor, ana shu holatlarda avtomobil o'zini o'zi ekstrenni to'xtatib oladi. Активный контроль слепых зон, активная система удержания полосы движения. Ну, ko'rsatdim. Vid svetofora. Avtomobilda mana bu yerda radarlari bor, kameralari bor. Shahardagi o'sha svetoforlarimiz standart bo'yicha, balandligi standart bo'yicha o'rnatilgan bo'lsa, harakat davomida mana shu radarlar svetoforni ko'rib, svetofor rangini ham aniqlashadi. Ya'ni agar qizil bo'lib turib, siz qizildan o'tmoqchi bo'lsangiz, sizga ovozli ravishda ogohlantirish beradi. Xo'p, kamera, undan tashqari parkovka 360 kamera bor va undan tashqari avtoparkovka tizimi ham bor. Kamerani qaranglar, zo'rligini 3D tasvirga ega bo'lgan atrofni ko'rsatish kameralari ham mavjud. Mana bunaqasi atrofini yaqinlashtirib ham ko'rsak bo'ladi. Xullas, juda ham zo'r funksiyalarga ega avtomobil hozir. Xo'p, davom etamiz. Bu yerda yana qo'shimcha o'zini osvetitel bor, ana osvetitelni o'rnatamiz va klimat kontrol boshqaruvi yordamida mana osvetitelni yoqib o'chirsak bo'ladi. Xo'p, 223 dan Surxondaryoda ham sotdilaringizmi? Bilmadim, Surxondaryoda ham olib ketishgan bo'lishligi mumkin. Xo'sh, yana nimasi qoldi? Xullas, mana shunaqa ajoyib funksiyalari bor. Betta o'sha luk, ya'ni tom panorama to'liq. Bitta bormikan funksiyasi, manimcha yo'q bitta funksiya bor ekan. Qarang, EQS avtomobilini obzor qilganimizda esingizda bo'lsa aytdim, yoki 223 ham o'zini nima deydi, prezentatsiyalarda tomosha, reklamalarini tomosha qilgan bo'lsanglar, 223 tomni mana qo'l tegizmasdan sensor yordamida ochish funksiyasi bor edi. Bu yerda ham xuddi shu funksiya bor. Xohlasanglar mana tugmacha, bu tugmachani o'zini bunday silasanglar ochiladi. Xohlasanglar mana qo'lda hozir hammaga assalomu alaykum. Harakat yordamida, ya'ni o'sha tugmachaga tegizmasdan tomni ochsak bo'ladi. Oqlamiz. Hozir shu narsani o'rgana olmayman oxirigacha. Hozir ochamiz. Ana ketdi. Ya'ni tugmachaga qo'limiz tegmadi, harakat, ya'ni mana shu harakatimiz yordamida o'sha sensor yordamida tomni ochib, ya'ni lukni ochib yopsak bo'ladi. Yana bunday oqlamiz. Luk ochish kerak hozir. Mana. Luk ochiladi. Nosi to'xtaydi. Orqaga qaytarsak, yopiladi.
Yani xuddi shu harakatimiz yordamida noqsak pardasi ham yopiladi. Xo'p, bu funksiyalar nima uchun kerak degan savol bo'lishi mumkin. Harakat davomida haydovchini diqqatini chalg'itmasdan, ya'ni yo'lda ketamiz, diqqatimiz jamlangan, tez ketayotganimizda ana shu holatlarda qo'limizni ruldan olmasdan, qo'l rulda turibdi, ruldan olib bu yoqqa nima deydi, diqqatimizni bu tarafga qaratadigan bo'lsak, harakat paytda sal noxush holatlarga olib kelish ehtimollari bor. Ana shu noxush holatlar yuzaga kelmasligi sabab qo'shimcha yordamchi funksiyalar o'rnatilgan bu avtomobilimizga. Undan tashqari ovozli boshqaruv funksiyasi bor, ya'ni Privet Mercedes. U yoqish kerak. Privet Mercedes funksiyasi yordamida, ya'ni o'sha ovozli boshqaruv tizimi yordamida ba'zi bir funksiyalarni boshqarsak bo'ladi. Mana bosamiz. Включи вентиляцию передних сидений. Включается вентиляция передних сидений. Ana. Ko'rib turganingizdek, bu ham harakat davomida qo'limizni o'sha ruldan olib, diqqatimizni boshqa tarafga qaratmasligimiz uchun ovozli ravishda mana shu ba'zi bir funksiyalarni boshqarish imkonini beradi. Lekin avtomobil boshqaruv tizimiga aralasha olmaydi bu tizim. Ya'ni mashinani zavod qilib qo'y, mashinani to'xtat. Onlaynovaya sluzhba nedostupna. Proverte, pozhalosta, vashi nastroyki Mercedes-Benz. Uzr. Xullas, mana shu avtomobil harakatlanish jarayonida avtomobil harakatlanishiga aralasha olmaydi bu tizim, lekin o'sha ba'zi bir funksiyalarni yoqib o'chirishga yordam beradi. Xo'sh. Valijonov efirga chiqdimi albatta. Xo'sh, assalomu alaykum, variantni ham berasizlarmi? Afsuski yo'q. Xo'sh, davom etamiz. Savollar ketdi. Tugadi menimcha, bo'ldi. Xullas, mana shunaqa ajoyib funksiyalarga ega avtomobil. Yana hozir. Privet Mercedes. Uni yoqib qo'y, hozir bir daqiqa buni tizim sistemadan yoqam o'chiramiz. Privet Mercedes. Bizni eshitmay qolyapti. Assalomu alaykum, bu qanaqa model edi? Bu 223 W223 kuzovidagi Mercedes S500 avtomobili. Privet Mercedes. Bizni eshitmayapti. Shu ora-orada tilimizni tushunmay qoladi. Body control yo'q. Aktiv body control tizimi bu avtomobilimizda yo'q, lekin pnevmo podveska, ya'ni avtomobilni kuzovini balandligini o'zgartirish imkoni bor. Privet Mercedes. Orada bizni tushunmay qolyapti, lekin uni ham oldini olamiz. Выключи вентиляцию передних сидений. Вентиляция передних сидений выключается. Bo'lmasa-da. Xullas, mana shunaqa ajoyib funksiyalarga ega avtomobil haydovchi uchun barcha komfort nima deydi tizimlari o'rnatilgan. Xo'p, unda full emas ekan. Full komplektatsiyadami? Aziz do'stlar, full komplektatsiya degan tushuncha yo'q. Avtomobilda juda ham ko'p narsalari bor. Umuman full degan komplektatsiya yo'q, to'g'risi. Chunki bu full nima deydi termin deymizmi, bu full degan komplektatsiyani adashmasam Dubaydan kirib kelgan so'z, o'sha full option deb aytishardi. Xullas, avtomobil bozorida Yevropa, Amerika, undan tashqari arab davlatlari uchun alohida avtomobil komplektatsiyalari ishlab chiqariladi. Misol uchun Rossiya, Dubay avtomobil bozori juda ham katta bo'lganligi sabab va sotuv juda ham katta bo'lganligi sabab hammaga individual ravishda avtomobil zakaz qilish qiyin bo'ladi. Shuning uchun nima deydi, определённо o'zini o'sha 3 xil, 4 xil komplektatsiyalari qo'yiladi. Eng maksimal komplektatsiyani ana shu joylarda full komplektatsiya deb nom bilan atashgan. Full ingliz tilidan olingan bo'lib, bu to'liq degan ma'noni anglatadi, ya'ni maksimal. Shuning uchun o'sha maksimal komplektatsiyalarni full option deb maksimal opsiyalarga ega bo'lgan avtomobillarni atashgan. Lekin individual ravishda avtomobillar har xil qismlar bo'ladi. Ko'rinishdan bir xil avtomobil ichki qismida tizimlari har xil bo'lishi mumkin, narxda ham shuning uchun har xil narxga kelib qoladi. Xullas, mana shunaqa gaplar. Xo'p, endi nimasini ko'rsatmoqchi edim. Xullas, shu keyin orqa qismi, orqa o'rindiqlarimiz ham elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish funksiyalariga ega. Mana ko'rib turganimizdek, juda ham zo'r. Orqada monitorlarimiz bor. Xullas, avtomobil ajoyib ravishda ishlangan. Haydovchi uchun barcha qulayliklar yaratilgan, nafaqat haydovchi, balki o'sha yo'lovchilar uchun ham barcha qulayliklarga to'la avtomobil. Xo'p, lekin primo efirni zo'r
piyoda. Siz shu primoy efirizda orqasidan juda ham ko'p narsalarni o'rgandim. Mabodo shunaqa mashinani oson qiynamayman. Tilar rahmat kattakon. Sizlarga foydali bir ma'lumotlar yetib borayotgan bo'lsa, sizlarga yoqayotgan bo'lsa, biz xursandmiz. Agar qanaqadir yana o'zingizlar tomonidan bir taklifingiz bo'lsa, efirimizni bir boshqacha, ya'ni yo'nalishda olib borish bo'lsa, bemalol direkt orqali biz bilan bog'lanib, bemalol yuboring o'sha taklifingizni, u takliflarni ko'rib chiqamiz. Albatta, sizni fikringiz biz uchun juda ham muhim. Sizlar uchun bu efirlarni o'tkazamiz o'zi. Sizlarga yoqayotgan bo'lsa, biz xursandmiz. 27 litr mutlaqo. Mana shu narsani ko'rib qolishibdi. Qaranglar. 27 1 litr bu общий taxminan olingan narsa. Avtomobil hali yurmagan. Xo'p, yurmaganligi sabab bu yerda taxminiy ko'rsatkichlar ko'rsatilib turadi. Mashinani zavod qilganimizda sal og'ir o'sha butun dvigatel yurg'izib olish uchun ketkazgan kuchini olib, taxminan 27 1 litr benzin yeydi degan tushunchani beryapti. Ya'ni agar harakat davomida оборотimizni qancha ko'paytirsak, shunga qarab, ya'ni mana bu оборот bu gazni bosganimizda ko'rsatadigan ko'rsatkich. Qancha gaz ko'p bossak, shunga qarab benzin, ya'ni yoqilg'i sarfi shunga qarab oshib boraveradi. Keyin bu yerda ko'rsatilgan ko'rsatkich oxirgi yurishingizga qarab aytadi. Taxminan 27.1 deyapti, lekin unaqa emas. Avtomobil harakatga keltirganda bu ko'rsatkichlar o'zgarib boraveradi. Xo'sh, yana savollar bormi? 224 Mercedes hali beri chiqmas kerak. Yo'q, endi 220 chiqdi o'zi. 224 hali beri chiqmasi kerak. Hali 214 chiqishi kerak. Dilshod, yaxshimisiz? Bormisiz? Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, xullas mana shunaqa zo'r mashina. Kimga qiziq bo'lsa, mana Orient Motors'ga bemalol tashrif buyurib, xarid qilinglar kelsa, mana shu yerdan xarid qilsangiz bo'ladi. Shaxsan o'zimiz avtomobilni kesilib tushuntirib, barcha o'sha funksiyalarni yana ko'rsatib aytib o'tamiz. EQ nima? Yaxshi savol, mashinaga hamma e'tibor berayotgan ekan. EQ degan yozuv. Avtomobilimizda qo'shimcha 48 voltli batareyasi mavjud va bu batareyadan tashqari avtomobilda starter generator bor. EQ boost nomi bilan ataladi. EQ bu elektr quvvatiga ega bo'lgan o'sha generator. Bu mild gibrid, ya'ni yarim gibrid avtomobil hisoblanadi, chunki avtomobil zavod qilganimizda avtomobil turbinaga ega bo'lgani uchun turbina o'sha aylanib olgunga qadar mana shu EQ boost, ya'ni o'sha starter generator yordamida dvigatelni harakatga keltiradi. Dvigatel harakatga kelgandan keyin o'sha paytda turbinamiz ishga tushib, dvigatelni u yoqiga harakatlantirib ketaveradi. Harakat davomida bu EQ boost, ya'ni harakatga ham yordam beradi. Tormoz bosganimizda 48 voltli batareyamizga zaryad ham beradi. Shuning uchun charge hamda power so'zlari yozilgan. Narxi 280 ming. Хоп, EQ-ni ettik, BMW elektronni привезли. Нет, они ещё в пути. Мы уже их продали, но сейчас ещё в пути. Скоро времени будет. Обязательно в Instagram мы выложим. Maybach S500 dan oddiy S500 dan farq bor. Juda ham ko'p farqi bor. Xudo xolisi kelsa sizlarga ko'rsatib o'taman. Bir imkon bo'lganda albatta ularni ham ko'rsatamiz domna kolesoda. Xo'p, yana bir qiziq tarafi avtomobilimizning orqa g'ildiraklari harakatga kelishi, ya'ni burilishi. Hozir bir daqiqa. Ko'rmoqdim. Tor gradus orqa g'ildirak burilib, avtomobilni burilishiga yordam beradi. Ko'rib turganimizdek, o'sha orqa balonlari ham, g'ildiraklari ham buriladi avtomobilimiz. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Konkretni nechta ichadi, точно ayting. Konkretni nechta ichsa, точно ayta olmayman, chunki u haydovchiga bog'liq. Sizlar internetga kirganingizda, saytlarda yoki broshuralarda ko'rsatilgan ko'rsatkichlar bu taxminiy ko'rsatkichlar. Misol uchun, kombinirovni siklda 8 litr benzin yedi deb yozsa, siz kombinirovni siklda shahar ichida ham bosib yursangiz, u 15 da ham yuradi. Shuning uchun doim aytib o'taman, avtomobil yoqilg'i sarfi haydovchining o'ziga bog'liq. Chunki har bir haydovchi avtomobil haydash xarakteri har xil bo'ladi. Kimdir tez haydaydi, kimdir sekin haydaydi. Kimdir svetofordan qo'zg'alib o'tganda vang'illatib оборотni 5-6 mingga ko'tarib qo'zg'alib olib, 70 tezlikka bir
5-6 секундта чиқиб олиб, ёғи 70 ҳам кетади, лекин ана шу қозғалаётган пайтдаги кўрсатқичлар ҳам автомобил двигател ёқилғи сарфига жуда ҳам катта таъсир кўрсатади. Шунинг учун двигател ёқилғи сарфи автомобил ҳайдовчисини ҳаракатланиш, яъни автомобилни бошқариш режимига ва характерига боғлиқ. Шунинг учун тўғриси сизга тахминий этиши мумкин, лекин аниқ автомобил ўша ёқилғи сарфи ҳайдовчини ўзига bog'liq. Maybach S500 da oddiy S500 dan farqini aytdilar. Maybach S500 bilan oddiy S500 Maybach adashmasam 580 bo'ladi. 500 adashmasam chiqmoqda hali agar chiqqan bo'lsa ham. Salonda farqi bo'ladi. Aytamanu, hozir sizga taxminan ham tushuntirib bera olaman. Komplektatsiyasiga bog'liq. Maybach o'zi uzunroq ham bo'ladi. Kuzov qismi ham. Undan tashqari ichida ko'p narsalari bor. Nasib bo'lsa, imkon bo'lganda albatta sizlarga Maybach S580 ni ko'rsatib o'tamiz. O'shanda bemalol barcha funksiyalarini o'sha kamera orqali, internet orqali sizlarga ko'rsatib beraman, chunki hozir so'zda nimalar bor, nimalar yo'qligini sizlarga aytib berib tushuntirib bera olmayman. Shuning uchun men to'g'ri tushunasizlar, tez kunlarda nasib bo'lsa, agar imkon bo'lib qolsa, qachon bo'lsa ham sizlarga albatta uni ko'rsatib, albatta ma'lumotlar berib o'tamiz. Xo'sh, savollar ketdi. EQ funksiya rasxodga ta'siri bormi? Ta'siri bor, u ham ozgina yordam beradi avtomobil harakatlanishiga. Aytib o'tganimdek, o'sha starter generator avtomobil harakatlanishiga o'z hissasini qo'shganligi sabab ozgina rasxodga ham farqi bo'ladi. X550i yo'q, afsuski. Savolni boshqa qolmadi. Xo'p, savollar bo'lsa yo'llashinglar mumkin. Efirimiz hozir yana tashqariga chiqib ko'rsataman mashinani. Tashqi ko'rinishini ham yana bir bora. Ungacha savollarni berishinglar mumkin. Xo'sh, mana avtomobil tashqi ko'rinishi. Qulflandi. Mercedes Vito наличие есть, сколько стоит. К сожалению, на сегодняшний день, на данный момент V-классов у нас в наличии нет, но под заказ можем привезти. Хоп, Mercedes S-класс, W-кизгрумыч кузова, да. Айз дослар, савалы бос юллеле, эфирымыз амузы 40 дакикадан ошып кетті. Иштеге досларымызды түшлік вақтыям түгеп, ішке кетішлері керей боса. Хоп. Shuning uchun efirimizni sekin o'z nihoyasiga yetkazamiz. Gibrid 580E bo'ladi. Ana shu chiqdimi hali bilmadim, lekin sotuvga adashmasam chiqdi. Gibrid va versiyasi ham chiqqan. Yo'lda ketayotgan elektromobillar bor. Mercedes EQS, BMW iX, Porsche Taycan elektromobillar hozir yo'lda tez kunda Orient Motors'ga yetib keladi va u avtomobillar haqida ham suhbatlashamiz jonli efirda. Savollar bo'lsa yo'llanglar. Bu efirimizni IGTV'ga joylab qo'yamiz. Ulgurmaganlar bemalol keyin vaqt bo'lganda aylantirib o'zingizga qiziq joylarini tomosha qilsangiz bo'ladi. Tushuntirib berishingizga rahmat kattakon. Sizlarga yoqayotgan bo'lsa biz xursandmiz. Rasxod yana bir bor aytib o'taman. Avtomobil qaysi qanaqa avtomobil bo'lishi qat'iy nazar, yoqilg'i sarfi qanchaligi haydovchini o'ziga bog'liq bo'ladi. Qanaqa haydashingizga bog'liq. EQC bor mana. Mercedes EQC Tourism Mercedes kompaniyasining birinchi to'liq elektr quvvatida harakatlanuvchi modeli, birinchi elektromobili EQC Tourism. 408 ta otkuchiga ega, 0 dan 100 km/soatgacha 5.1 sekundda tezlanadi. Hormanglar, salomat bo'linglar. Bu avtomobil 2020 yilda ishlab chiqarilgan, 13 ming km masofa bosib o'tgan. Narxi 105 ming. Juda ham zo'r komplektatsiyada, keyingi efirda ko'rsatamiz buni. Mercedes C180imiz yo'q. Kreditga olsa bo'ladimi? Agar bank sizga o'sha sizga yoqqan avtomobil narxidagi miqdorda kredit ajratib bera olsa, albatta uni ham o'ylab ko'rsa bo'ladi. Tesla Model 3 standart range bor, uni ham keyingi efirlarda ko'rsatamiz. Oldingi efirlarda ham ko'rsatganman, IGTV'ga joylab qo'yganmiz, bemalol tomosha qilsangiz bo'ladi. Ertaga yoki hali kech payt imkon bo'lsa, albatta boshqa avtomobillar haqida ham suhbatlashamiz. Efirlarimizni ko'paytirishga harakat qilamiz. Xo'sh, aziz do'stlar, savollar agar bo'lmasa, efirimizni sekin o'z nihoyasiga yetkazamiz. Agar savollar qolib ketgan bo'lsa, bemalol direkt orqali yo'llashinglar mumkin yoki 71 kod bilan 205 09 90 raqamiga qo'ng'iroq qilib
savollarni yo'l berishingiz mumkin yoki Orient Motors'ga tashrif buyurishingiz mumkin. Hozirgina mana Mercedes S500W223 kuzovidagi S500 haqida suhbatlashdik. Efirni AGC'ga joylayman, bemalol keyin tomosha qilsangiz bo'ladi. Дорогие друзья, с вашего позволения подведем к концу наш сегодняшний эфир, если будет возможность, сегодня вечером тоже сделаем, если нет, то постараемся выходить чаще в эфир и с вами общаться по этим автомобилям. Всем желаю хорошего дня, отличного настроения, благодарю всем за уделенное время на просмотр нашего эфира. Если у вас остались какие-либо вопросы, вы можете отправить нам по директ, либо позвонить на номер 71-205-09-90, либо же посетить наш шоурум Orient Motors. Всем желаю хорошего дня, отличного настроения и прощаюсь с вами до следующих эфиров. Aziz do'stlar, bugun efirimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Savollar qolib ketgan bo'lsa, 71 kod bilan 205-09-90 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin yoki direkt orqali yo'llashingiz mumkin. Hammaga yaxshi kayfiyat hamda xayrli kun tilagan holda efirimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Imkon bo'lsa, bugun kech payt efirga yana chiqamiz yoki keyingi efirlarni yana tezlashtirishga harakat qilamiz imkon darajada. Barchalarga e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.